Dasturimiz davom etadi. Internet va telefon qurilmalaridan xavfsiz foydalanish, turli kiber tahdidlardan himoyalanish fuqarolarning bu boradagi huquqiy bilimlariga bog'liq. Ushbu yo'nalishdagi ishlar samaradorligini oshirish maqsadida 19-25 iyun kunlari viloyatimizda kiber xavfsizlik haftaligi o'tkazilmoqda. Haftalik doirasidagi tadbirlardan muxbirimiz xabar beradi. Urganch davlat universitetida o'tkazilgan davra suhbatida asosiy e'tibor aholi, ayniqsa yoshlarni kiber tahdidlardan himoyalash va ular o'rtasida ijtimoiy tarmoqlardan xavfsiz foydalanish bo'yicha kiber gigiyenani shakllantirishga qaratildi. Muloqot davomida kiber jinoyatlar bilan bog'liq holatlar xususida so'z borib, ularning oldini olishga oid fikr-mulohazalar bildirildi. Shuningdek, bank plastik kartalardan foydalanuvchi pensioner va ijtimoiy to'lovlarni oluvchilar talabalar o'rtasida elektron mablag'ni noqonuniy tajovuzlardan himoya qilish ham bugunning eng muhim masalasi ekanligi ta'kidlandi. Ichki ishlar vazirligining kiber xavfsizlik markazi tomonidan Kiber Week, ya'ni kiber haftalik bo'yicha Urganch davlat universitetida kiber jinoyatlarga qarshi kurashish bo'yicha muloqot o'tkazildi. Ushbu muloqotda aytilgan narsalar, ya'ni kiber jinoyatlarning oldini olish bo'yicha maslahatlar ertaga bizlarda ham Qoraqalpog'iston Respublikasi miqyosida tatbiq qilinadi. Xalqimizga, aynan yoshlarga shu kiber jinoyatlarning qurboni bo'lib qolmaslikni tavsiya qilgan bo'lar edim. Tadbirda shuningdek internetdagi tahdidlarning barvaqt oldini olish bo'yicha talaba yoshlar o'rtasida internet va mobil qurilmalardan foydalanish madaniyatini shakllantirishning ma'naviy ma'rifiy jihatlari bo'yicha ma'ruzalar tinglandi. Ichki ishlar vazirligi kiber xavfsizlik markazi tomonidan ishlab chiqilgan kiber yordamchi tizimining taqdimoti o'tkazildi. Bugungi ijtimoiy tarmoqlardan yosh o'rtasida foydalanish jadal tus olayotgan bir vaziyatda biz talaba yoshlarga aynan shu masalada tushuntirish targ'ibot ishini olib borilishi biz uchun ayni muddao bo'ldi va bundan barcha o'ziga kerakli xulosalarni chiqara oldi va kelajakda umuman bugungi kunda shu tarmoqlardan qanday foydalanish, uning salbiy jihatlariga kirib qolmaslik, to'g'ri foydalanish va o'zimizning tengdoshlarimizga ham bunga tushuntirish ishini olib borishimizda biz uchun muhim ahamiyat kasb etdi. Davra suhbati so'ngida kiber xavfsizlikni ta'minlash omillariga doir chora-tadbirlar natijadorligini oshirish bo'yicha talabalar, professor o'qituvchilar uchun tavsiyalar berildi. Shuningdek, kunning ikkinchi yarmida haftalik doirasidagi tadbirlar Urganch shahridagi bank moliya muassasalaridan birida davom etdi. Targ'ibot tadbirlarining bevosita amaliyot jarayoni bilan bog'liq holda tashkil etilishi bu yuzadan bank mutaxassislarining huquqiy bilimini mustahkamlashga e'tibor qaratildi. Birgalikda kurashmasa plastik kartalar va boshqa elektron hamyonidagi pullarini xavfsizligini ta'minlash bo'yicha tushuntirishlar olib borildi. Bu bo'yicha ijtimoiy tarmoqlarda olib borilayotgan ma'lumotlarni ko'rish bo'yicha QR kodlar boshqasi tashkillashtirilib, bankning kirish joylariga va mijozlarimiz gavjum bo'lgan joylariga yopishtirib va ularni har birisi bo'yicha tushuntirib, tadbirkorlarimiz va pensionerlarimiz, nafaqaxo'rlarimizga o'zlarini mablag'larini ehtiyot qilish va ertaga aldanib qolmaslik bo'yicha ichki ishlar xodimlari bilan hamkorlikda targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Viloyat hududida kiber jinoyatchilikning oldini olish va fuqarolarni kiber tahdidlardan ogoh qilishga qaratilgan bu kabi profilaktik tadbirlar davom etmoqda.